Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, yoshlarimizda tadbirkorlik tashabbuslarining rivojlanishi, ularning mablag'laridan to'g'ri foydalanishni o'rganishi nafaqat iqtisodiy, balki ko'plab ijtimoiy muammolarni ham hal etishda muhim omil sanaladi. Bugun yurtimizda oliy ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarning tub mohiyati ham ayni jihatlarga qaratilgan. Mulohazalarimizni Buxoro davlat universiteti misolida izohlaydigan bo'lsak, maskanda ayni chog'da 11 ta fakultet tarkibida 42 ta kafedra faoliyat ko'rsatadi. Bakalavriat ta'lim yo'nalishlari soni 73 ta, magistratura mutaxassisliklari soni 36 tani tashkil etmoqda. Universitetda 25111 nafar, jumladan 24185 nafar bakalavriat, 926 nafar magistratura bo'yicha talaba tahsil olmoqda. Oliygohda xalqaro hamkorlik natijasida ilmiy innovatsion sohada ham qator muvaffaqiyatlarga erishilyapti. 2016 yilda universitetda bor yo'g'i 2 nafar dotsent faoliyat yuritgan bo'lsa, bugunga kelib ular soni 20 nafarga yaqinlashdi. 140 nafar tayanch doktorantlar faoliyat olib borishyapti. 227 nafar mustaqil izlanuvchilar o'z tajribalarini ommalashtirish bilan band. Yana bir e'tiborli jihat, 2022 yilda Buxoro davlat universitetida 114 ta dissertatsiya himoyalari amalga oshirildi. Jumladan asosiy shtatda faoliyat olib boradigan professor o'qituvchilardan 8 nafari fan doktori, 81 nafari falsafa doktori ilmiy darajasini oldi. Shuningdek, 13 nafar o'qituvchilar professor va 38 nafari dotsent ilmiy unvoniga ega bo'ldi. Mana shu yilning o'zida universitetda 150 ga yaqin yosh magistrlar ishga olindi. Keyingi paytlarda mana barcha oliy ta'lim muassasalari qatori Buxoro davlat universitetida ham ilmiy salohiyat tobora oshib bormoqda. Bunda yaxshi ustoz shogird an'analarining davom ettirayotganligi, ayniqsa davlatimiz rahbari tomonidan yaratib berilayotgan sharoit sababli Buxoro davlat universitetida bugun 16 ta ixtisoslashgan kengashlar faoliyat ko'rsatmoqda. Kuni kecha prezidentimizning Buxoro viloyatiga tashriflari doirasida albatta biz ta'lim tizimi xodimlari uchun ham juda ulkan vazifalar belgilandi. Bunda albatta biz mana shu tayyorlanayotgan kadrlarning malakali va raqobatbardosh bo'lishiga erishishiga harakat qilamiz. Qolaversa ham ta'lim ham amaliyot natijasida, masalan, dual ta'lim bugungi kunda talabalarimiz o'qish bilan bir qatorda ish joylarida haq to'lanadigan stajirovkaga jalb etilayotganligi yoshlarni kelajakda o'sha faqat diplom bilan emas, malakali mutaxassis sifatida biz bunga kafolatam beramizki, biz tayyorlayotgan mutaxassislar xorijdagi OTM bitiruvchilardan hech narsadan qolishmaydigan, bu o'sha axborot texnologiyalari sohasida biladimi, bilimi, uni amaliyotda qo'llanayotgan sohalari bo'yicha barcha sharoitlarni yaratib beramiz. Joriy yilning o'zida oliygoh kafedralarida ilmiy tadqiqot ishlari bajarilish yuzasidan viloyatdagi turli tashkilotlar va sanoat korxonalari bilan 302 ta fan va ishlab chiqarish o'rtasidagi hamkorlik shartnomalari imzolanib, umumiy tushum miqdori 802 million so'mni tashkil etmoqda. Bu ham talabalarning manfaatdorligi oshishi, moddiy texnik bazaning mustahkamlanishi uchun asos vazifasini o'tayapti. So'nggi 5 yilda olib qaraydigan bo'lsak, universitetda ham yoshlarni demak ta'lim bilan qamrab olish salmog'i 30% dan oshdi. Yoki talabalarga keng imkoniyatlar yaratish maqsadida ta'limning kunduzgi, sirtqi, kechki, hattoki masofaviy ta'lim shakllari ham amalga oshmoqda. Bugungi kunda yoshlarimiz uchun o'sha magistraturada ikkita bosqichda, o'sha qishki jarayonda ham tashkil etilganligi yoshlarni bilim olishga yaratilgan shart-sharoitlar hisoblanadi. Ayniqsa mana talabalar sonini ham oshganligini biz ko'rishimiz mumkin. Bugun universitetda 25 mingga yaqin talaba yoshlar tahsil olmoqda. Yoki shu yilning 2022-23 o'quv yilining o'zida qariyb 7 mingga yaqin talaba yoshlarimiz universitetni tugatadi. Bularni oldida albatta malakali kadrlar tayyorlash vazifa qo'yilgan. Biz bu yoshlarni ishga joylashtirish masalasida hamkor korxona tashkilotlarini, stajirovka o'tashlarini hozirdan boshlab yuborganmiz. Buxoro davlat universiteti huzurida yaqindagina faoliyat boshlagan zamonaviy shart-sharoitlarni o'zida jamlagan markaz ham tom ma'noda yoshlarning hayotga yangicha yondashuvi, zamonaviy fikrlar, innovatsion g'oyalar shakllanadigan maskanlardan biri bo'ldi. Bu coworking markazi viloyatda birinchilardan bo'lib oliy ta'lim muassasalarida ochilgan coworking markazi bo'lib hisoblanadi. Ilm ahlini, yosh olimlarimizni hamda universitet talabalarimizga ularni keyinchalik ishga adaptatsiya qilishlariga va ishga joylashishlarida juda ham asqotadi, juda ham bir innovatsion yangilik bo'ldi deb hisoblaymiz. Ta'kidlash lozim, ushbu coworking markazi xizmat ko'rsatuvchi ofislardan farqli o'laroq turli bilim, malaka, ko'nikmalarga ega bo'lgan iqtidorli talabalar va yosh olimlar uchun ish jarayonida o'zaro yordam va tajriba almashishga asoslangan. Bundan tashqari bu yerda ilmiy va ilmiy-texnikaviy faoliyatni amalga oshirish, innovatsion rivojlanishni ta'minlash uchun qulay shart-sharoitlar yaratilmoqda.
Bu markaz biz talaba yoshlarga yaratilgan yana bir katta imkoniyat bo'lib, bu yerda biz yakka va jamoaviy tarzda buxgalteriya faoliyatini amalga oshirishimiz, o'zimizning innovatsion loyihalarimiz ustida ishlashimiz uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Shaxsan o'zim universitetimizda o'tkazilgan innovatsion loyihalar tanlovida faxrli birinchi o'rinni egallab, hozirgi kunda yana yangi loyihalar ustida ishlamoqdaman. Bundan keyin shu markazda jamoaviy tarzda yangidan yangi innovatsion loyihalarni yaratishga harakat qilamiz. My Office Coworking markazi yonida Innoturizm jamiyati ham ish boshladi. Bu bilan oliy ta'lim muassasasida innovatsion hamda startup loyihalarni qo'llab-quvvatlash va amalga oshirishda biznes inkubatsiya va coworking zanjiri hosil qilindi. Hamda startuplar ekotizimini rivojlantirish imkoni yaratildi. Qisqacha aytganda, talabalar shu joyning o'zida tanlagan sohasida mukammal ta'lim olishadi va tadbirkorlik ko'nikmalari yanada mustahkamlanadi. 2019-yilda 5 nomdagi darslik o'quv qo'llanmalar tayyorlangan bo'lsa, bugun bu 5 barobarga oshdi. Qarab 650ga yaqin darslik o'quv qo'llanmalari yaratilganligi, elektron ta'lim platformalari yaratilganligi, ya'ni universitetning barcha jarayonlarida raqamlashtirish joriy etilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Qabulning barcha jarayonlari, ya'ni abituriyent hujjat topshirishdan, uni ro'yxatdan o'tkazish yoki talabalar turar joyiga joylashtirish, shartnoma to'lovlarini olish, o'qishni ko'chirish va demak, tiklash masalasiga bo'ladigan barcha murojaatlari yagona darcha tizimi asosida, ya'ni talabalar harakati emas, ya'ni hujjatlar harakati harakatlanadigan tamoyil asosida universitetda ishlar amalga oshirilmoqda. Qolaversa, barcha jarayonlarni mana talabalarni imtihon topshirish jarayonlaridan o'sha onlayn test platformalari yoki professor o'qituvchilarni ishga qabul qilish jarayonlaridan elektron tanlov platformalarini yaratganligi ham bu jamoatchilik vakillarini ish jarayoniga qabul qilish jarayonida qatnashayotganligi ham shaffoflikni ta'minlaydi. Ayni paytda oliygohda xorijiy tildagi fanlar soni 35 ta, xorijiy til sertifikatiga ega bo'lgan professor o'qituvchilar 170 nafarni tashkil qilmoqda. Xorijiy hamkorlar bilan 9 ta qo'shma ta'lim dasturlari yo'lga qo'yilgan bo'lib, ulardagi talabalar soni 312 nafarga yetdi. 2022-yilda hudud ijtimoiy-iqtisodiy ehtiyojlardan kelib chiqqan holda 4 ta yangi qo'shma bakalavriat va magistratura dasturlari yo'lga qo'yildi. Oliy ta'lim bilan qamrov darajasini oshirish, xalqaro standartlar asosida yuqori malakali, kreativ va tizimli fikrlaydigan, mustaqil qaror qabul qila oladigan kadrlar tayyorlash, ularning intellektual qobiliyatlarini namoyon etishi va ma'naviy barkamol shaxs sifatida shakllanishi uchun zarur shart-sharoit yaratishga qaratilgan ishlar jadal olib borilmoqda. 2268 ta bakalavr va 255 ta magistr talabalarini hozir kunda o'qitib kelmoqdamiz. Bu oldingi yillar bilan solishtirganda karalarga ko'p. O'zim o'qigan davr, o'zim faoliyat yuritgan davr bilan hozirgi davrda talabalar kontingenti 3 marotabaga oshganligini ta'kidlamoqchiman. Prezidentimizning tashabbuslari bilan tegishli qarorlarga ko'ra S1 darajasiga ega bo'lgan xalqaro va milliy til sertifikatlariga ega professor o'qituvchilarga 50% ustama to'lash nazarda tutilgan va ushbu motivatsiya ortidan bizda professor o'qituvchilarimiz to'liq Sivan sertifikatiga ega. Shuning bilan birgalikda barcha professor o'qituvchilarimiz bugungi kunda 50% ustamadan foydalanib kelmoqda. Bu nimani beradi? Bu albatta prezidentimiz tashabbuslari bilan hozirgi kunda olib borilayotgan islohotlarda nazarda tutilgan ikkita til bitta kasb mazmunidagi talabalarga yo'naltirilgan, maktab o'quvchilariga yo'naltirilgan ushbu talabni maksimal darajada amalga oshiruvchi yosh kadrlarni yetkazib chiqarish uchun o'zim va jamoamni bunda mas'ul deb hisoblayman. Ayniqsa so'nggi paytlarda Buxoro davlat universitetida qo'shma ta'lim dasturlarida salmoqli ishlar olib bormoqda. Jumladan dunyoning top 1000 talikka kiruvchi yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan qo'shma dasturlar ochilgan. Xorijdan 100 ga yaqin professor o'qituvchilar mana shu yilning o'zida o'quv jarayoniga taklif etildi. Ham ish joyida, ham ishlab chiqarish korxonasida dars tashkil etayotganligi bu ham o'sha talabalarimizda bilim olishga, olingan bilimlarini amaliyotda qo'llash imkoniyatini yaratib bermoqda. Mamlakatimizda kechayotgan keng islohotlar samarasini ta'limdagi natijalar ham yaqqol isbotlab turibdi. Oliy ta'lim bilan qamrov darajasini oshirish, xalqaro standartlar asosida yuqori malakali kadrlar tayyorlash uchun zarur shart-sharoit yaratishga qaratilgan ishlar natijasida dunyoning nufuzli oliygohlari yurtimiz ta'lim maskanlarining ishonchli hamkoriga aylanib ulgurdi. Hozirgi kunda 5 nafar xorijlik professor o'qituvchi offline an'anaviy tarzda darslarini fakultetda, o'quv jarayonlarida, auditoriyalarda dars berib davom ettirmoqda.
Qolaversa, undan orta professor o'qituvchilarni onlayn tarzda o'z ishlab turgan joylaridan bizga dars o'tayotganlari albatta ta'lim sifatini oshirishga o'z hissasini qo'shmoqda. Malaka oshirishlar nuqtai nazaridan gapiradigan bo'lsak, butun respublika miqyosida olib borilayotgan islohotlar qamrovida fakultet professor o'qituvchilari ham joriy yilda 11 nafar professor o'qituvchi xorij safarlarida xalqaro standartlarga javob beradigan AQShning Arizona shtatida, Arizona universitetida va Minnesota universitetlari va ko'plab dunyoning nufuzli universitetlariga malaka oshirish uchun yuborilgan va bu albatta o'z samarasini beradi. O'zbekiston Buxoro Davlat Universitetiga Buxoro tarixi üzerinde doktora yapmak için geldim. Men Buxoro Davlat Universiteti tarix fakulteti doktorantiman. Hozirda bu oliygohda yurtingiz tarixini o'rganib, ilmiy ish qilyapman. Nega aynan Buxoroni tanladim? Sababi ko'p asrlik o'tmishga ega bu shahar haqida ilgaridan tasavvurga ega edim. Qadimdan buyuklarga beshik bo'lgan, dunyo tamaddunida o'z o'rniga ega bo'lgan hudud haqida ko'proq bilish kishiga yanada ko'tarinki kayfiyatni hamroh aylaydi. Xalqning madaniyati, qarashlarini ko'proq bilishga intilyapman. Buning uchun Buxoro Davlat Universitetidagi boy arxiv manba lari ham menga asqotyapti. Turk va o'zbek xalqlari azaldan bir-biri bilan yaqin do'stona munosabatda bo'lib kelgan. Ayniqsa so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar meni bu ilmiy ishimga chuqurroq yondashishimni talab qilyapti. Bizning tariximiz bir-biriga shu qadar yaqinki, bu har bir jabhada o'z aksini topadi. Buxoro o'ziga xos jozibiga ega shahar. Ayniqsa men bu yerda o'zimni xuddi yurtimda yashayotgandek, ilmiy ish qilayotgandek his etyapman. Mening bu izlanishlarim xalqlarimizning boqiy munosabatlariga bir ulush bo'lib qo'shilishidan umidvorman. Ota yurtim tarixini Turkiyada kengroq targ'ib qilish men uchun sharaf aslida. Kompyuter texnologiyalaridan samarali foydalanish. Ayni yo'nalishda ham Buxoro Davlat Universitetidagi yangi tashabbus va loyihalar malakali kadrlar sinfi shakllanishi uchun bosh omil vazifasini o'tayapti. Biz bilamizki, albatta, xalqlarning, millatlarning tinchligi, totuvligi, ularning mana shu rivojlanish strategiyalarini barchasining asosida ilm ma'rifat yotibdi. Xususan ta'lim sohasida ham bo'ladigan bir qator kelishuvlar, mana bugungi kunda bevosita mamlakatimizdagi oliy ta'lim muassasalarining aksariyatining Xitoy Xalq Respublikasi bilan, Hindiston bilan, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston hamda bir qator o'sha hamkor davlatlar bilan o'zaro hamkorlik ta'lim dasturlari mavjud. Shuning bilan birgalikda ushbu davlatlar bilan bir qator olimlar o'rtasida ilmiy tadqiqotlar amalga oshirilyapti. Muxtasar aytganda ta'limning har bir bosqichi bugun tamomila yangicha qiyofa kasb etmoqda. Tizimda ilg'or tajribalar ommalashtirilyapti. Bu esa sifatli ta'lim tarbiya berishda bosh mezon vazifasini o'tamoqda.